Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik. Xabar qilganimizdek, bugun Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida ana shu shior ostidagi yoshlar festivaliga start berildi. 3 kun davom etadigan mazkur keng qamrovli tadbir intellektual o'yinlar, raqs ansambllari chiqishlari, modalar namoyishi, gastronomik sayohatlar, teatr sahna ko'rinishlari, dorbozlar o'yinlarini o'z ichiga olgan. Aynı dakikalarda jarayonni kuzatayotgan hamkasbimiz Azima Qiyosova to'g'ridan to'g'ri efir orqali bizga xabar berishga shaylar. Marhamat Azima, efirdasiz. Rahmat studiya. Chirchiq shahrida o'tkazilayotgan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali ayni qizg'in pallaga kirgan. Jonli reportajlarimizni davom ettiramiz. Aytishimiz mumkinki, ushbu festival bugun respublikamiz bo'ylab 15 mingdan ziyod yoshlarni bir davraga jamladi. Yoshlar o'zlari xohlagan, o'zlarining qiziqishlariga qarab turli sport to'garaklari deymizmi, master-klasslar, biznesmen va tadbirkorlar ishtirokidagi motivatsion forumlar, gala-konsertlarda bugun o'zlarining qiziqishi isteklerge karab iştirak etişmokta. Aynı payta biz festival doirasida tashkil etilgen boş iş oranları yarmarkasdamız. Bu yerde Toshkent viloyatidan 65'ten ziyod korxona ve tashkilotlar 10 mingdan ziyod yangi iş oranlarını yoshlarga taklif etişmokta. Açımız mümkün ki bu forumda fakat iktidorli yoshlarını istedodini keşf etişke hizmat kılma yaptı bu festival. Bu festivalda ayollar daftarı, yoshlar daftarı ve temir daftarga kirgen aile farz farzandlari ham ish bilan band qilish maqsadida mana bunday yarmarkalar o'tkazilmoqda. Biz yaxshisi yoshlarning o'zlariga yuzlanmoqchimiz. Ular qanday shartnomalar tuzishyapti? Va aytishimiz mumkinki, Ustex Group mas'uliyat cheklangan jamiyati bugun eng ko'p shartnoma tuzgan korxonalardan hisoblanadi. Assalomu alaykum. Qanday ish bilan tanishdingiz? O'zingizga yoqqan ish chiqdimi bugun? Shartnoma tuzdingizmi? Ha, chiqdi. Ishga marhamat yarmarkasi o'tkazilayotgan ekan. Men bu yerda bo'sh ish o'rinlari bilan qiziqdim. O'zim buxgalteriya sohasini tugatganligim sababli tikuvchilik sohasini bu yerda Ustex korxonasi menga tikuvchilik sohasini taklif qildilar. I korxonaga ish taklif qildilar. Men bular bilan shartnoma tuzmoqchi bo'lganimda tikuvchilik bilmaganligim sababli aholi ko'maklashish markazi tomonidan menga kasbga yo'naltirish o'qishga taklif qildilar. Men o'sha o'qishda o'qib tikuvchilikni o'rganib, keyin xudo xolisa Ustex korxonasiga ishga kirmoqchiman. Ha, demak, birinchi tikuv bo'yicha o'qib, malakangizni oshirib, keyin korxonaga ishga. A, bular bilan kelishdingizmi shu bo'yicha? Ha, kelishib oldim. Shartnomalar tushuntirishlarini olib bordilar. Xudo xolisa oldin o'qishni bitirib, albatta kelib ishga kiraman. Aha. Biz korxona rahbariga uchrashmoqchimiz, yuzlanmoqchimiz. Qanday ish o'rinlarini yoshlarga taklif qilyapsiz va bugun nechta shartnoma tuzildi? Assalomu alaykum. Biz Ustex Group kompaniyasidan tashrif buyurdik. Bugun yoshlar festivaliga 250 ga yaqin bo'sh ish o'rni bilan ishtirok etyapmiz. Bugun festivalimizning birinchi kuni bo'lganligi uchun hali ko'p miqyosda qatnam oldik deb ayta olmaymiz yoshlarimizni, lekin biz hozir o'sha ayollar daftariga, yoshlar daftariga kiritilgan va doimiy ish bilan band bo'lmagan aholimizni ish bilan ta'minlash uchun ularga ish sharoitlarimizni tushuntirib beryapmiz. Ularni ishga taklif qilyapmiz hozirgi kunda. Ularga eng asosiy qo'yiladigan bitta talab ishlash xohishi bo'lsa bo'ldi. Eng kam oylik ish haqimiz 1 milliondan boshlanadi. Transportlarimiz bepul, ikki mahal ovqatimiz bepul ularga beriladi. Maxsus kiyim bosh bilan ta'minlanadi. Va tibbiyot markazimiz bor hozirgi kunda o'sha ishchilarimizga bepul xizmat ko'rsatadi. Bu degani o'sha yana ishsiz yoshlarimizni bir motivatsiya bo'ladigan, bir yaxshi bo'ladigan holatga olib keladi. Ishlab chiqarayotgan mahsulotlar chet davlatga eksport qilinadi. Nimalar ishlab chiqarasizlar? Biz hozirgi kunda ko'p turdagi mahsulotlarni ishlab chiqaramiz. Bu naski, paypoq mahsulotlari, sochiq mahsulotlari, tayyor kiyim tikuv mahsulotlari. Shuningdek, hozirgi kunda biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni eng bir boshqa korxonalardan raqobatlashadigan tomoni toza paxtadan. Chunki Ustex Group kompaniyasi klaster yaratilgan, o'sha paxtadan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni qamrab olganligi uchun toza paxta mahsulotidan ishlab chiqariladi va respublikamizda emas, balki butun dunyoda eng sifatli mahsulot deb tan olinishi mumkin. Yoshlar qiziqish bildirishdimi ishga taklif ishga kirish bo'yicha? Albatta, hozir nafaqat Chirchiq shahridan, balki o'sha bizning Yuqori Chirchiq tumanidan, Parkent tumanidan, Bo'stonliq tumanidan ham yoshlarimizni ishga jalb qilish masalasida o'sha mehnat organlari bilan birgalikda kelishib, transport tarmoqlarini yo'lga qo'yib, yoshlarimizni jalb qilib kelyapmiz. Rahmat, omad tilaymiz. Bugun ertalabdan boshlangan ushbu yarmarkada ko'plab yoshlarimiz allaqachon shartnoma tuzib, ish bo'yicha o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni allaqachon olib
bo'lishdi. Bizga hozir yarmarka bo'yicha yana kengroq ma'lumotni soha mutaxassislarining o'zlaridan so'raymiz. Assalomu alaykum. Yarmarka bo'yicha kengroq ma'lumot bersangiz. Mana bugun yangi O'zbekiston yoshlar birlashaylik festivalida yoshlarimizni nafaqat ma'naviy muhitini ko'tarish, ya'ni balki ularni bandligini ta'minlash maqsadida yana bir tadbir, ishga marhamat tadbiri mehnat yarmarkasi o'tkazilyapti. Mana hozir ko'rib turganingizdek, juda ham ko'p korxonalar, sanoat korxonalari, xizmat ko'rsatish korxonalari, qolaversa banklar o'zlarining xizmatlarini taklif qilmoqda. Bizning maqsad nimadan iborat? Mana bandlik bosh boshqarmasini tomonidan o'tkazilayotgan bu mehnat yarmarkasida asosan ish beruvchi bilan ishsiz fuqaroni bir-biriga yaqinlashtirib, bir-biri bilan suhbat asosida o'ziga yoqqan ish o'rinlarini taklif qilib va hamin qadar ularni bandligini ta'minlash. Bundan tashqari yoshlarimizga to'g'ri kelgan mutaxassisligi bo'lmagan, malakali mutaxassisligi malakasi bo'lmagan yoshlarimizga qayta kasbga o'qitish, ya'ni bir masalan tikuvchilik yoki buxgalteriya yoki kompyuterlik sohasida qayta kasbga o'qitib, ularni bandligini ta'minlash bu ham bizning yana bir xizmat ko'rsatayotgan xizmatimiz. Undan tashqari ko'p yoshlarimiz hozir tadbirkorlik qilishni istamoqdalar. Mana banklarimiz tomonidan o'zlarini kreditlarini taklif qilishgan. Ularni biz mana yoshlarimiz tadbirkorlikka yo'naltirish uchun ularni ham o'qitish ishlarini olib boramiz va o'sha kerakli biznes klasslarni, master klasslarni o'qitib, ularni o'sha tadbirkorlik yo'naltirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Rahmat kattakon ma'lumotlaringiz uchun. Aytishimiz mumkinki, ushbu festival yoshlar qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini yanada kengroq jo'sh urtirish, ularning o'ziga, eng avvalo o'ziga, ertangi kelajagiga bo'lgan ishonchini orttirish bilan bir qatorda ularni tadbirkorlik faoliyatiga kengroq jalb etishni katta maqsad qilib o'z oldiga qo'ygan. Festival o'z ishini davom ettiradi. Hali ko'plab bu yerda dasturlar o'z ishini davom ettiryapti, forumlar o'tkazilyapti, hunarmandlar ishtirokida ko'rgazmalar tashkil etilgan, modalar namoyishi, gala konsert o'tkazilyapti. Bu bo'yicha biz keyingi dasturlarimizda yana tanishtirib borishga harakat qilamiz. Studiya. Rahmat, hurmatli teletomoshabinlar. Guvohi bo'lganingizdek, festivaldan eng so'nggi xabarlar kun davomida e'tiboringizga taqdim etib boriladi. Dasturimiz esa davom etadi.